vətəndaşlarımız, Xuda xalis təmənlə bizə yetib gəldik. Sağ salamətimizə Xudaya şükür. Şunaqa avtobuslarla bariga şükür. Qiynalmay Əs-salama yetib gəldik. Mənzilimizə Osman akanın avtobuslariga, işlariga omad. Sharoitlar zo'r, hammasi zo'r mana. Qiynalmay Əs-salama yetib gəldik. Sizlarga omad. Sizlarga ham shunday tavsiya qilaman, shunaqa avtobuslarda yetib kelinglar. Aziz vatandaşlar, mana bugün 17 dekabrga avtobusimiz birinchi reys qilib keldi. 19:00 da jo'naydi avtobuslarimiz. Hozir bundan keyin yana bitta reysimiz bor, ikkinchi reysimiz 8:30 da jo'naydi. Mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan Uztrans kompaniyasining avtobuslari. Uzoq yaqindan keladigan avtobuslar Belgrad, Sankt-Peterburg, Nijni Novgorod, Vladimirsk oblasti, Lipetskiy. Xo'p, tomoni Rezan, Penza, Samara, Orenburg oblastidan telefon qiladiganlar ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Mana men ismim Jahongir, o'zimdan ko'rsatib qo'yaman. Mana shu nomerda WhatsApp bor. WhatsApp orqali gaplashib bemalol bilet bron qilsangiz bo'ladi. Shu kecha kuningiz biletlarimiz narxi 8000 rubl. Ana Uztrans avtobuslari ishonarli avtobus. 17 dekabrga mana shu avtobusimiz mana hozir mana bu metro. Metrodan chiqish joyi mana bu mana avtovokzalimiz. Arasi 200 metr metrodan chiqishda. Bemalol kelaverasizlar, dokumenti yo'q akukalar, qo'rqib o'tirmanglar, bu yerdan bemalol kelaverasizlar, bu yerga militsiyalar indamaydi. Bemalol kelib, kirib narsalaringizni joylashtirib, bu avtobus kelguncha kelib kutib tursalaringiz bo'ladi. Mana hozir nomerini ham ko'rsatib qo'yamiz, birinchi reys avtobusini. Mana nomeri 402. Mana shu nomerda WhatsApp bor, Telegram bor. Bemalol ko'rishib, gaplashib, bilet bron qilsangiz bo'ladi. Jahongir mana ismi. 24 soat ishlaydi. 17 dekabrga mana avtobuslarimiz keldi. Mana aziz vatandoshlar, avtobusimizni ko'rsatib qo'yamiz. Mana har bittasi sidenada mana zaradchiklari bor. Orqada o'tirib ketganlar ana shundan zarar yiqilib ketaveradi. 7 dekabrda mana birinchi reys kirib kelgan avtobusimiz. Ketdi nasib bo'lsa mana yarim soat 40 minutdan keyin nasib bo'lsa olib chiqib ketadi xalqimizni. Bu adres mana metro Novoyasinskiyning birinchi vixitidan chiqqan joyda ana shu narsa mana e'tiborga olinglar, bu birinchi vixitdan chiqadigan joy.